Assalomu alaykum. Mana bugun kobut mashinamizga metan sinov qildik. Metan sinovkamiz hammasi full original zapchastlar qo'yildi. Zapchastlar bilan qisqacha tanishtirib beraman. Birinchi o'rinda mana shu redditorimiz X original redditor bo'ldi. Redditorni joylashini ko'rsatib, mana shu akkuratni chotga qo'yilgan mana ko'rsatib joylarini, shlankalarini olib, mana stolimizga qo'llar dard ko'rmasin, mana shu shkafni bu yerda dushataga bo'ladi. O'zi akamiz bu ayting dushataga qanday bo'ldi? Qo'shilmasalaringiz akkuratni qilib, chiroyli qilib ustalovga qilib beramiz. Sifatli, arzon. Mana bobomiz Qashqadaryo kitob tumanidan kelgan ekan. Ammo o'zlariga ko'ngillarini akkuratni qilib zapravishni. Eng qizig'i ko'pchilik zapravish mana qo'yiladi ko'pchiliklarga. Bizda mana akkuratni qilib xalaq bermay chiroyli qo'yib beryapmiz mana. Ko'rishingiz mumkin. Eng qizig'i mana kobultim, mana qayerdan kelganini o'zlab ko'rsatib qo'yasiz. Mana Qashqadaryodan ko'pchilik aldayapti, kitob tumanidan ko'pchilik. Mana sifatli original zapchastlar qo'yildi. Stak. Mana ko'rishingiz mumkin. Stak deyapti. Gap yo'q. Qo'llarda ko'z mashishkani chatki ne bo'ldi? Endi balon qismiga kelamiz. Balon qismi orqasiga hozir sizga ko'rsataman. Birinchi salonni ko'rsatay. Mana ko'rishingiz mumkin. Hujjatlar qayerga qo'yilganini holati, yaxshilab hujjatlar qo'ygan holati. Bagaj shuni ochib olish kerak edi. Bagaj balonni ko'rsatib o'rardik. Qanday qo'yilganini, 90-tali qanday joyga qo'yganini hozir ochamiz. Mana bagaj qismiga keldik. Bagaj qismimizda balonimiz 90-tali balon qo'yildi. Qulobort original, yarim oborot ochiladigan balonimiz Xitoy original bu ham. Chanamiz 5lik uzunlikda rossiy chana qo'yildi. Qalin chanalar bilan ko'rishingiz mumkin. Akkuratni yopib, sifatli yopib qo'yildi mana. Bemalol yopishingiz mumkin. Bagajni qancha joy qo'ysam yopavering, bemalol ichkariga. Tagida shuni tiqib olsangiz bo'ladi. Bemalol bagaj joy qo'yish holati ko'rishingiz mumkin. Bu bagajda qo'ying. Xalos bo'ldi. Mana shunaqa kobut. Kimga shunaqa sifatli zapchastlar kerak bo'lsa, qo'yish xizmat kerak bo'lsa, bizni pastdan o'z aloqa chiqasizlar. Chiroq qilib, sifatli qilib qo'yib beramiz. Mana bunday akkuratli, hamni chiroyli qilib, sifatli qilib qo'yib beramiz. Kobulti bor yoki metan gaz ustanov qilmoqchi bo'lgan akalarimizni jo'natib qo'yamiz. Sog' bo'lasizlar, sifatli va arzon. Kelishtirgan narxlarda. Sağ olasın.